tomchilab yoki vada bir o'tdagida tomchilab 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 yozasiz-ku. Keyin mana shunda to'kaverasiz deydi. Mijozday sadoqatsiz bir xalq yo'qda. Men shu ish jarayonida shu narsani bildim. Siz imijingiz mustahkam bo'lgandan keyin hamma sizga talpinadi. Nimani bilmagan tadbirkor pozitsiyasini berib qo'yadi, pulini yo'qotadi, eng qimmat aktivini, xodimlarini yo'qotadi. Mana shu mavzularni birga ochsak. Agar siz haqiqatda biznesingizni yoki mahsulotingizni yoki xizmatingizni qimmat sotmoqchi bo'lsangiz, sizga eng katta va kerakli instrument bu diplomatiya. Ham hayotda, ham biznes olamida muzokara olib bora olmaydigan tadbirkor yo'qotadi. Assalomu alaykum azizlar. Bugun Infactor'da yana bir biznes podcast o'tkazamiz. Oxirgi paytlar tadbirkorlarimiz ichida raqobat kuchaydi. Mahsulotning sifati oshishni boshladi. Lekin negadir baribir nimadir muammolar bor. Biznes egalari uchun nafaqat mahsulotning sifati, nafaqat bir tizim. Mani nazarimda eng yetmayotgan bir qirralardan biri bu biznesda diplomatiya masalasi. Buni ichiga farosat, hurmat, muzokara, perigovor, boshqaruvdagi o'sha biznes etikasi, shu va shunga o'xshagan mavzular dolzarbligini biz amalda ko'ryapmiz. Agar sizga shu mavzular qiziq bo'lsa, demak bu podkastimiz siz uchun manfaatli bo'ladi. Assalomu alaykum. Bugun podkastimiz mehmoni bizni juda ajoyib do'stimiz, akamiz Mirshod aka Shakirov taklif qilganmiz. Mirshod aka nafaqat tadbirkorlikda, kerak bo'lsa siyosatda juda diplomatiyani maktabini ko'rgan inson bo'ladilar. Mirshod aka, xush kelibsiz. Rahmat. Siz bilan birinchi ko'rsatuvimiz esimizda. Soni esimda yo'q, nechtadir prezidentlar bilan uchrashgan tadbirkor akamiz deb aytgandim. Nechta edi prezident? 70dan ortiq. 70dan oshiq davlat rahbarlari bilan ko'rishgan insonni bugun podkastimizga taklif qildik. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Eng katta darajada prezidentlar qanaqa muomala qiladi, qanaqa bir muzokara olib boradi va uni yonida yurgan insonlar qanaqa maktab ko'radi, bu juda muhim. I bu biznesimizni sifatiga, biznesimizni kalibriga ta'sirini men amalda juda ko'p ko'rganman. Ikkita bir xil inson shu mahsulotdimi, boshqa qimmat mahsulot taklif qilganda, ayniqsa qimmat sotuvlarda perigovor, muzokara, farosat, diplomatiya mani nazarimda eng tepa o'ringa chiqadi. Keling, xo'p desiz, bugun shu mavzuda gaplashsak. Albatta. Men bilaman, siz mana oxirgi paytlar biznes diplomat degan biznes klubni boshlagansiz. Buning ichida ko'p tadbirkorlarimizni yig'ishni boshladingiz. Men ko'rdim, hatto dress kodlargacha kiyimlari-yu galstuklarigacha talab qo'ygan ekansiz, qoyilman deb keldim. Siz shu tadbirkorlarning ichida yurib, bugun tadbirkorlarimizni birinchi navbatda nima muammolari ko'ryapsiz? Aliga think globally, act locally. Va ular uchun nima yechimlar bor? Shu haqida gaplashmoqchimiz. So'z sizga, marhamat. Ajoyib, katta rahmat. Chiroyli tanishtiruv uchun. Haqiqatda Husan aka juda yaxshi bir so'z frazani aytdingiz. Think globally, act locally. Bu menga o'xshagan umrini etilik yarmi, balki undan kamrog'i, ko'prog'i chet davlatda o'tib, qaysidir mana shu katta organizatsiyalarda, katta tashkilotlarda ishlab, u yoqdagi tajribani o'ziga olib, qaytib O'zbekistonga qaytib kelib, O'zbekistonda shu narsani amalda qo'llash, menimcha, ko'pchiligimiz uchun bu ham qars ham farz. Men ham shunga o'xshagan missiyani o'z bo'ynimga oldim va ikki soha vakili, biznesmen va diplomat degan ikki terminni birlashtirgan holda biznes diplomat degan bir yangi bu prizvaniya deymizmi? Yangi bir O'zbekiston uchun yangi atama bo'lishi mumkin, lekin men bu narsani har bir tadbirkorlarimiz O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan, yaqinda boshlagan yoki ancha yillardan beri biznes bilan shug'ullanib kelayotgan do'stlarimiz, akalarimiz, ukalarimizga bu narsa qaysidir bir ma'noda etalon bo'lishini xohladim. Nima uchun aynan diplomatiya, nima uchun aynan biznesmen ikki mana bu termin birgalikda qo'llanilyapti? Juda to'g'ri aytdingiz, bugungi kunda og'riqli nuqtalar ko'p biznesda. Biz
xodim boshqarish bo'yicha deymizmi, moliyaviy savodxonlik bo'yicha deymizmi, sotuv instrumentlari bo'yicha deymizmi. Lekin bulardan keyingi etap, masalan, tizimlashtirishni yo'lga qo'yib bo'lgandan keyin, bulardan keyingi, menimcha, более такой финальный ро этаплардан bittasi bu diplomatiyaga nazar tashlash. Ya'ni korxonadagi o'sha tizimlashtirilgan korxonani vaziyatini yanada yaxshilash uchun, sotuvlarni yanada yaxshilash uchun har bir o'sha berayotgan tovar yoki xizmatingizga qo'shimcha qiymat qo'sha olish uchun hamgina siz diplomatiyani yo'lga qo'yishingiz kerak deb o'ylayman. Buning ichiga nima kiradi? Bugungi kunda u korporativna etika deymiz. Hurmat, bir-biriga nisbatan bo'lgan o'sha ishonch, partnyorlar orasida, xodimlar orasida yoki biznes egasi bilan uni xodimi yoki uni menejeri, ish boshqaruvchisi orasidagi mana bu muomala, munosabatlar juda ham katta ahamiyatga ega. Diplomatiya tufayli biz bugungi kunda to'g'ri qo'yilgan diplomatiya tufayli korxonada biz HR, ya'ni o'sha xodim boshqarish bo'yicha bo'ladigan muammolarni oldini olgan bo'lamiz. Ya'ni bu uchun biz bekorga vaqt ketkazmaymiz bundan keyin. Yana masalan qaysidir xodim bilan muzokarani chiroyli olib bormasangiz, xodim bugun ishlaydi-da, ertaga uje bu korxonada na ideologiya bor deydi, na filosofiyasi bor deydi bu korxonada. Bu korxonada men o'zimni ko'rmayapman deydi. Keling, spetsialist bo'ldi u korxonada. Kerakli darajadagi o'sha tech skillsi bo'ldi. O'sha korxonada-da. Ichilik ichida o'sdi o'sha korxonani. Lekin ko'p xodimlarimizda afsuski biz ko'ramiz, kelishadi, korxonada tajriba ortishadi, bilimni olishadi, lekin ketib qolishadi. Ketib qolishadi. Sabab? Sabab bu korxonada ideologiyasini tushunmaydi yoki u ideologiyani o'zi yo'q bu korxonada. O'sha biznes yurituvchi yoki biznesi egasi agar o'sha o'zini filosofiyasini, ideologiyasini, o'zini madaniyatini, korxonani madaniyatini har bir xodimga tushuntirib bergan bo'lsa, yoki umuman mana shu korxonada вот если вот царит вот это вот, nima deydi, kultura, korporativniy kultura korxonada. Bu korxonada har bitta xodim men mana shu korxonani bir bo'lagiman deb faxr bilan ishlasagina, g'ururlansagina ertangi kunni ko'ra oladi. Keyingi 5 yildan keyin mana shu korxonada men oho, yaxshigina odam bo'laman. Ertaga mana shu korxonada ishlayapti degan bir tushuncha menga faxr, iftixor beradi. Menga ham, oilamga ham, farzandlarimga ham degan bir orzu bilan yashaydi har bitta xodim. Bugungi kunda takliflar ko'p. Oylik yaxshi oylik to'laydigan korxonalar ko'p, to'g'rimi? Bugun siz korxonangizda tajribani orttirib bo'lgandan keyin u boradi xuddi shu oylikka boshqa kompaniyada ishlashi mumkin. Endi qarang-da, bugun nimaga bizga diplomatiya kerak? Nimaga bizga mana bu qo'shimcha qiymat deyapman? Rivojlanayotgan bir davrda yashab turibmiz hozir. O'zbekistonda siz aytgandek ancha narsa yo'lga qo'yib qo'yildi uje. Ko'p ishlab chiqaruvchilar ham yaxshigina tajribaga ega, xizmat ko'rsatuvchilar ham yaxshigina tajribaga ega. Bu nima tufayli? Konkurentsiya tufayli, to'g'rimi? Raqobat tufayli. Kundan-kun raqobat oshib boryapti. Demak, raqobat bor ekanki, o'sish bo'ladi. Tasavvur qiling, A kompaniya, B kompaniya, C kompaniya. Uchalasi ham siz xohlagandek sifatli tovar yetkazib beryapti, sifatli mahsulot, sifatli xizmatni ko'rsatyapti, uchalasidan bir xil mahsulot. Lekin mijoz o'zi nimani tanlaydi? Qaysisini tanlaydi? Qaysi kompaniyaki qo'shimcha qiymat bera olsagina tanlaydi u korxonani. U qo'shimcha qiymat nimadan iborat? Siz sanab o'tgan o'sha hurmat, izzat, halollik, o'sha kompaniya deganda o'sha kompaniyaning imiji, oxirgi paytlar o'sha qadriyatlar degan so'z ishlatadim. Yangi to'pa-to'g'ri qadriyatlar degan so'z yangi O'zbekiston biznes dunyosiga ham kirib kelyapti. Haqiqatda mana shu qaysi kompaniyalar haqiqiy qadriyatni berib bilyapti? Nafaqat tovar, nafaqat xizmat, balkim qo'shimcha qiymat, ya'ni o'sha qo'shimcha qadriyatni bera olyapti. Men o'shani tanlayman. Degan bir xulosa bilan keladi. Bu avtomatik ravishda nimani oshiryapti? Sotuvni oshiryapti. Biz avvallari bu narsaga ahamiyat bermas edik. Kimda arzon bo'lsa yo teng bo'lsa ham nima qilinardi? Hozir teng bir xil bahoda ikkita taklif turgan bo'lsa,
Şu kadriyatı küçülü, brendi küçülü, bugün narsaga pulini begana qilinmayapti, to'g'rimi? Xuddi shunaqa aka. Xuddi shunaqa. Bu yerda avvallari ko'p korxona egalari bu narsaga ahamiyat berishmas edi. Diplomatiyani yig'ishtirib qo'ydi shart. Yoki kimga kerak bunaqa etika yoki bu to'g'risida hatto vaqt ham yo'q edi o'ylashga. Aliki bugungi kunda shunaqa chuqurlashib ketyapmiz-ki raqobatda. Yangi-yangi instrumentlarni ishlab chiqarish bilan ovoramiz hammamiz. Va shu etapga yetib keldikki, qachonki bizga haqiqatda diplomatiya kerak ekan. Korxona madaniyati kerak ekan. Halollik, hurmat-izzat, muzokara olib bora olish, klientga, mijozga nisbatan hurmat, bularni hammasi juda ham kerakli. Omillardan biri. Shu joyda-da endi men gapingizni balkim bo'layotgandirman. Siz aytdingizki, mana shuncha mahsulot bu qilindi, endi qo'shimcha qiymat sifatida mana shu biznes diplomatiya muhim bo'ladi degan iborani ishlatdingiz, lekin men boshqa fikrdaman. Bu qo'shimcha qiymat emas. Meni nazarimda fundamentda bo'lish kerak bo'lgan narsa, fundamental narsa bo'lsa kerak. Chunki biz vaqtida o'sha ustozlarimizni ko'p eslaymiz. Alloh rahmat qilsin, Fozil Qora akamiz, ota-onalarimiz. Bular bizga bu narsani fundamental narsa sifatida ham diniy qadriyatlarimiz o'sha berilgan, ham biznesda yo'q, mana bu muhim. Va biznes diplomatiya deyilganda odatda tadbirkorlarimiz diplomatiyani davlat organlari bilan muzokara qilganda kerakli instrument sifatida bilgan. Bugungacha ham biladi. Soliq idorasi bo'lsa, prokuratura bo'lsa, boshqa bo'lsa, diplomatiya qilib, muomala qilib, muzokara qilishimiz kerak deyilgan. Ya'ni riskka bormaslik nuqtai nazardan bu maktab bo'lgan. Qaysidir joyda tilingga ehtiyot bo'lgin, boshqaga ehtiyot bo'lgin deydigan o'sha darajada bo'lgan, lekin bugun faqat u bilan cheklanib qolinmayapti. Bugun o'sha muzokara nafaqat davlat organlariga, nafaqat kerak bo'lsa partnyorlarimizga, pastavchilarimizga, investorlarimizga, hatto jamoamizga nisbatan, xaridorlarimizga nisbatan kerakligini uqtiradigan payt keldi. Shu narsani bilgan va bilmagan tadbirkorlar orasida daromadida biznesining kalibrida katta farq bo'lishi kerakligini, demak, men sizning gapingizdan anglayman. Xuddi shunday, Husan aka, juda to'g'ri aytdingiz. Albatta, bu fundamental narsa haqiqatda va qarangda stereotiplar o'zgaryapti. Avvallari men bir misol keltiraman. Endi konsultant sifatida, ekspert sifatida chaqirishardi. Bangladesh, Eron, Xitoy davlatlarida shunaqa bir stereotipni qarangda. Biznes egalari darsga kelishardi. Aytaylik, men bordim, shu Londondan uchib boraman o'shga. Aytaylik, 40 kishi, 50 kishi, 60 kishi yig'iladi. O'sha kerakli organizatorlar yig'ishadi. Ularning hammasi top menejerlar yoki biznes egalari. Shunaqa ularning miyasida stereotip qotib qolganki, buni yoritish mumkin emas. Publika ko'rishi mumkin emas. Meni xodimlarim men bir joyga kelib o'qiyotganimni bilishmasin. Tushunyapsizmi? Nega? Uyalishar ekan shu narsadan. Osiyo davlatlaridan bu? Osiyo davlatlarida. I bu narsa haligacha bor. Haligacha buni zakriti trening deydi. Вот, закрытый судло bo'ladi-ku. Shunga o'xshab закрытый trening deydi. I в основном mana shu закрытый treninglarda ko'p ishtirok etganman. I ularda shunaqa bir tushunchaki, meni xodimlarim o'ylashsinki, men hamma narsani bilaman. Dahoman. Odamlar kelib mendan o'rganishadi. Men birovdan borib o'rganmayman. Degan bir shunaqa tushuncha haligacha bor u yerda. Men o'zbekcha iborani topa olmadim, ruscha ibora zapadlo degan narsa bor-da. Da, xuddi shuni. Ya'ni men o'qiyotganimni bilish, birov bilishi menga o'sha zapadlo. Xuddi shuni. Birov bilmasa, men shundoq ham zo'rman degan pozitsiyani ushlaydi-da. Da. Lekin aqlli odam bilmagan narsa men bilmayman, men ham bilmayman deish kerak, to'g'rimi? Albatta. Albatta. Odam qancha ko'p bilmayman desa, demak, bilingki, u inson juda ham aqlli inson haqiqatda. Sizdan ko'ra ko'proq narsani bilish ehtimoli katta. Va O'zbekistonda bu narsa yo'qligidan xursandman, rostini aytsam. Juda ham ko'p, endi ba'zi joylarda bordir, bilmayman. 4-5 yil oldin ham bor edi. Infakt boshlangan yillarda men bilaman, sezardim. Zapadlo edi.
yoki uzoqqa bormaylik, Tojikistonda mana Said Murod Davlatov degan yaxshi bir ustoz inson borlar. Tojikistonda hali ham ko'pchilik treningni zapadlo deb ko'radi. O'zbekistonda bu madaniyat birga rivojlandi. Mana shu oxirgi ayniqsa davlatimizda siyosat o'zgargandan keyin, 2016dan keyin infaktorda yuzlab sizga o'xshagan insonlar chiqqandan keyin, ya'ni odamlar tushundiki, yo'q, bu o'sha kerak ekan. Boshida ensasini qotirgan tadbirkorlar, o'zim dars beraman degan tadbirkorlar, keyin qaradiki, o'zini ustidan ishlayotgan yoshlar ularga yetib o'tib ketgandan keyin o'qimasak bo'lmas ekan. Husaniki kecha ishlagan instrumentlarimiz bugun ishlamayotgan ekan. Kecha oldingi davrda haligi chegaralarimiz yopiq edi. Pul kamida, bitta stanokka olib kelib qo'ysam, eshigimni tagida o'chirib turib pul sanagan tadbirkorlar, endi men borib bozorga kichkina endi do'koniga yalanib, molimni o'tkazishim kerak ekan deb poyiz o'tib ketganini sezishyapti. Mani nazarimda o'shaning uchun bugun madaniyat rivojlandi o'zimizda. Ya'ni bilim olish madaniyati rivojlanyapti va ishonamanki, bundan buyog'i faqat yaxshilikka yuradi. Shu o'zini ustidan ishlagan, bilimini ko'paytirishdan xijolat bo'lmagan, uyalmagan, o'shaligi ishlatgan iboramiz zapadlo bo'lmaganlar baribir oldinga ketishini vaqt ko'rsatyapti. Albatta. Sizga savol. Siz haligacha ham o'qiysiz? Ha? Hozir ham o'qiyapman. Hozir ham o'qiyapman. Hozir ham bir 10 ming dollar pul to'ladim, o'qiyapman. Onlayn darsga. Yaqqol misol bo'lish kerak-da, masalan, bizning yoshlarimizga, tadbirkor do'stlarimizga ki ustoz ham o'qiydi. I siz o'qiyotgan ustoz ham kimdadir o'qiydi. Kimdadir o'qiydi. Bu mana shu stereotipni biz buzishimiz kerak O'zbekistonda, ya'ni o'sha zapadlo degan narsani oxirigacha uni yo'q qilib tashab, haqiqatda bizning tadbirkorlarimiz bilimga chanqoq bo'lishini juda ham istadim. Mani nazarimdachi orqada qolib ketadi-yu raqobatchisidan. Podadan orqada qolib ketdi. Majbur boradi. Majbur bo'ladi. Lekin ba'zida kech bo'ladi. Chunki kecha men bilaman, juda biz yosh bo'lganimizda biz xovos qiladigan, vau deydiganda nomini oz etmayman, insonlar bor edi. Ustoz insonlar, bizneslari siz bizdan 100 karra, 1000 karra ko'p inson. Bugun uchmuch bo'lib aktivlarni majburlikdan sotayotganini ko'ryapman. Bo'lmasa ularning imkoniyati bilan uncha-muncha odam yeta olmasa kerak deb o'ylardim-da men. Yosh chiqqan bizdan zanja nimamizdagi yoki bizdan keyingi avlod, ularni o'sha sot majburlikdan sotayotgan aktivini mehnati bilan, bilimi bilan topgan daromad hisobidan sotib olib, yetib o'tib ketayotganini guvohi bo'lyapmiz. Ha, davring o'tdi dedilar deydi-ku, u insonlarni davri o'tganligini ko'rib qolyapmiz. Bitta narsani o'ylaymanki, mana bizdan oldingi avlod, siz bizning yoshimizdagi avlod bor va bizdan keyin kelayotgan 3 ta avlod tadbirkorlari bor hozir. Agar bizni tadbirkorlar avlodi hozir o'qiyapmiz, harakat qilsak oldinda bo'lamiz, lekin bo'ldi, men zo'r ekanman degan kunimiz o'sha o'zimizni bir kibrga borib, ensamiz qotib o'qimagan kunimiz bizdan keyingiga yetib o'tib ketishi shubhasizda. Podadan qolib ketamiz, bu aniq. Shuning uchun ham bugungi kunda trend degan narsa bor-da. Mana shu trendy bo'lishimiz shart hammamiz. Har masalada. Mahsulot sifatida ham trendy, mana shu diplomatiyani yo'lga qo'yishda ham, biznes etikasini yuritishda ham, ilm olishda ham trenddan orqada qolib ketadigan bo'lsangiz, odam nima deydi? Mijozday sadoqatsiz bir xalq yo'q-da. Men shu ish jarayonida shu narsani bildim. Bomba gap bo'ldi-yu. Sadoqatsiz. Haqiqat. Men ko'p endi ko'p loyihalarimizda u tekstil bo'ladimi, u pishvoy promyslenismi yoki строительствомi. Aka realni qanchalik siz yaqin bo'lmang o'sha mijoz bilan. Joyi kelib, vaqti kelib sizni shunday raqobatchi kompaniyangiz agar sizdan ko'ra arzonroq mol beradigan bo'lsa, qanchalik siz yaqin bo'lmang? Faqat bahomi yo yana boshqa narsami? Ya'ni narx jihatdan, narx jihatdan va albatta mana biz aytgan biznes diplomatiya направлениясыда agar u korxona qo'shimcha qadriyatli beradigan bo'lsa, vot сразу o'tiboradi klientlar. Ketaveradi. Siz bilan 10 yil birga edik degan gap-ya. Yo'q. Siz bilan aka-uka bo'lib qolishdi, davom etadi. Salomalik bo'ladi.
Da endi shunaqa bo'lib qoldi, ko'ryapsiz, mana iqtisodiy sharoitim shunaqa, korxonam iqtisodiy sharoiti shunaqa. Mana emas, man bu yerda ni при чем. Bizi moliyaviy aktiv mani Sheriklarimiz majbur bor, qilyapti. pul gapiradi-da. Pul gapiradi. Ha? Shu tushunamki, ko'p mijozlarni, umuman mijoz, mana shu xaloyiqni man sadoqatsiz deb bilaman-da. Ya'ni qaysi ma'noda sadoqatsiz? Mana Agar biz e'tibor bermasak, agar biz biz e'tibor qo'limiz bermasak, pulsizda albatta. bo'lmasa, Bo'lmasa. agar pulsizda bo'lsa, sadoqat davom Xudo etaveradi. xohlasa-da, sadoqa O'sha davom etaveradi, pulsiz. lekin imkoniyatlar ham o'shanga yarasha imkoniyatlarni ham bera olishingiz kerak-da. O'sha Shuning uchun o'sishimiz kerak-da. Shuning uchun o'sishimiz Shuning uchun kerak. shoshmang, u qayerda haligi bilib yo bilmasdan sadoqatni yo'qottirib qo'yishimiz mumkin-da. Ko'proq bilmasligimizdan-da. Bilmasak, kecha ishlagan instrumentlarimiz bugun ishlamaydi. Har doim o'sha raqobatchimiz kelib Bitti bo'lsa ham ko'proq plus birga yurishga harakat qilaveradi-da. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Bir statistika bor-ku, endi takroy umumiy statistika. Eski klientni ushlab qolish Arzonroq. ancha arzonroq. Kim? Yangini jalb qilishdan ko'ra. Yangini jalb qilishdan ko'ra. 25 va 25 foizga ko'proq siz rasxod qilasiz-da. U yangi klientni jalb qilish. И то у yangi klient sizga yo foyda beradi yo bermaydi. Sizni o'sha bugungi kundagi klientchalik, o'sha mijozchalik sizga foyda qilib bera oladimi? O'shachalik qola oladimi siz bilan? Yoki yo'q, bu katta bir gumon. Zo'r. Mirshod aka, mana Xudo xohlasa biz sizni taklif qildik, yo'q demadingiz 26-yanvar kuni. Bizda har juma o'zi Infactor'da praktikum tadbirlar bo'ladi. Alloh nasib qilsa juma kuni praktikum ishdan keyin 6-6:30'da biz sizni taklif qildik. Agar imkon bo'lsa shu mavzuni yoritsak. Shu mavzu qanchalik muammoli? Shu mavzuni bilmagan yo nimani bilmasa podadan orqada qolib ketadi, raqobatchisidan orqada qolib ketadi. Nimani bilmagan tadbirkor pozitsiyasini berib qo'yadi, pulini yo'qotadi, eng qimmat aktivini, xodimlarini yo'qotadi. Mana shu mavzulari birga ochsak. Shoshma, Mirshod aka ham zo'r gap bu gapirdilar. Bugun ulgurganimizcha podkastda man sizdan o'sha bor brilliantlarni olmoqchiman, lekin ha nima qilishim kerakligini tushundimu, qanaqa qilishim kerakligini batafsil trening o'tsalar ham borardim deydigan tadbirkor do'stlarimiz ko'pda. Imkon bo'lsa shunga fokus bersak. Nimani bilmaydi Bo'ladi. tadbirkorlarimiz? Mana ko'pchilikning ichida yuribsiz. Endi ko'p instrumentlarni berishimiz mumkin. Masalan, nima instrument bor? Birinchisi, Must man have nazarimda bor. must have bu har bir tadbirkor bor ekanki, bugungi kunda muzokaraga boy bo'lgan, konflikt yoki etilik konflikt muammolarga boy bo'lgan bir sharoitda yashab yurgan bir davrimizda ham hayotda, ham biznes olamida muzokara olib bora olmaydigan tadbirkor yo'qotadi. Muzokara kim bilan? Hamma bilan. Xodim Xodim bilan. bilan. O'zini hamkori bilan, mijozi bilan, ayoli bilan, farzandi bilan, ota-onasi bilan, aka-ukasi bilan, qo'shnisi bilan. Bilasizmi? Muzokarani ketidan u inson o'ziga stabilni, kerakli bo'lgan imij yaratadi. Siz imijingiz mustahkam bo'lgandan keyin hamma sizga talpinadi. U hamkor bo'lsin, potensialni investor bo'lsin, sizni do'stlaringiz bo'lsin, mijozli bo'lsin, men boraman, mana shu odamdan sotib olaman deydi. Bu o'sha aytilgan narsa-da. 3 ta kompaniya beryapti-da bir xil tovarni, bir xil mahsulotni. Lekin bittasi Husan akamlarniki kompaniya. Aytadiki, uje afzallik tarafi bor, uje katta plus bor. Nimaga? Chunki Husan akamni imijlari bor, reputatsiya bor. Reputatsiya bor. Obro'lari o'sha stabilni. Nima degani? Imij nim ketida nima turadi? Bu inson ishonch, ishonsa bo'ladigan, tayansa bo'ladigan. Bu inson bizani kiydirib ketmaydi hech qachon deydi. Вот bu inson bilan necha yillik ishlasa bo'ladi. Вот bu eng qimmat aktivda aslida. Albatta. Ko'zga ko'rinmaydigan, o'sha bo'lmaydigan, tangible intangible degan narsalar bor, to'g'rimi? Mana shu o'sha bo'lmaydigan i odatda shu bugunga qadar ko'p tadbirkorlarimiz bu narsaga o'sha tushunamki juda katta ahamiyat berishmagan. Albatta bunga ahamiyat berganlar ko'p. Tabiatan Вот siz aytganday o'sha fundamentalni prinsiplarda bu o'zi aslida. Lekin tarbiya bilan. Tarbiya bilan kiradigan o'sha oiladagi tarbiya bilan birinchi kundan o't atrof muhit, maktab, ustozlar, mahalladagi sharoitlar mana bu narsalardan kelib chiqib
odam albatta o'zini tarbiyalaydi, u ma'lum bir leveldagi image yaratadi o'ziga, Darajadagi. darajadagi. Lekin har doim va har qayerda ham bu narsa bo'lmagan bizda, O'zbekistonda. Hamma ham yaxshi oilada tug'ilmagan, Tug'ilmagan. baxtli. Lekin u yaxshi oilada tug'ilmadim bu bahona bo'lolmaydi-da aka. Bugungi kunda masalan aytaylik o'sha balog'atga yetgandan keyin yoki o'sha 18 ga to'lganingizdan keyin aytaylik to'liq o'sha mustaqil bo'lishni boshlayotgan har bir yosh ukamiz albatta mani ota onam tarbiya berisholmadi yoki man bunaqa mahallada tug'ildim degan bahonani qilolmaydi. Bahona o'tmaydi. Yo'q. O'sha mustaqil hayotga qadam qo'ydingiz. Xo'p, yechim siz bor. ota-onangiz qilib bermabdi shu narsani. Imkoni bo'lmagandir, ish bilan band bo'lgandir. Lekin baraka topkur. O'zida borini beradi-da u ham. U ham o'zida borini beradi. Siz ota-onangizdan ko'ra yaxshiroq bo'lishingiz shart. Sizni farzandingiz sizdan ham aqlliroq bo'lishi shart. Bunga imkon bor. Albatta. Tim bo'ling, bugungi kunda bunga imkon bor. Hamma joyda kitob o'qing, ilm oling degan o'sha lozunglar yuribdi hamma joyda bugungi kunda. Bunga imkon bor. Har birimiz, har bir yosh o'zini tarbiya qilishi boshlashi kerak. Har bir yosh o'zini ustida ishlamasa agar birov kelib sizga o'zidan o'zi ustozlik qilolmaydi. Borib o'sha kimnidir ko'rdimi, o'sha qaysidir ustozni ko'rdimi, borib kechirasiz, grubo говоря, yopishib olish kerak o'sha insonga. Etagini qattiq ushlab. Etagini qattiq ushlash kerak. Aytaylik o'sha odamni bitta o'tirishini o'zi, gapirishini o'zi, o'sha chashkani olib qanaqa choy ichishini o'zini ko'rib turib ancha narsa o'rganadi. Главное o'sha insonni atrofida bo'lsa. Ya'ni shunaqa insonlar masalan o'zini imijini yaratgandan keyin, mustahkam imijini yaratgandan keyin bu degani avtomatik ravishda sizning sotuvingiz ham oshyapti. Mijozlaringiz ham sizga ko'proq, database juda ham katta, lead generatsiya zo'r. Men bir narsani hozir gapiryapsiz, xayolimdan o'tdi-da, issiqda misol keltirmoqchiman. Ana bilasiz, bizda Jalinga studiyalarimiz bor. Cheki arzon emas. 100 ming, 120 ming. Birisi 40 ming dollarlargacha boradigan chek. Haligacha Hasan akam yonlarida yurgan shogirdlar 5 yildan beri o'rgatadilar. Hamma narsani og'ziga chaynab borsa ham borganda xo'p, xo'p, xo'p deydi. Hasan akam просто bitta maslahatga chaqirsa, aka maslahatingiz kerak edi. Boshqa masalada maslahatga chaqirsa ham, ha, muammoingiz masalasi bu ekan yechim mana bu deb bitta choy ichgan joylarda 100 ming, 150 ming dollarlik sovg'ani shundoq qilib keladilar. Shogirdlar bo'ldi, hujjatiniga qarayla deydilar, tamom. Men aytaman, bu ham bir o'sha fundament maktab bir mevasimi deyman-da, qarang. 10 ta kontakt qatdayu o'sha farosat, hurmat, diplomatiya, muzokara hatto men qila olmaydigan narsani chiroyli qatta qanaqa gapni gapirish kerak. Hatto qanaqa narsani qaysi padachani berish kerak. Sotishga harakat qilmanglar. Shu muammosiga yechim berishi hisobida bu bilmayman o'sha suyagacha o'tgan darajadagi narsani ko'raman-da, aytaman. Hatto hozir Hasan akam shunda rulni topshirsanglar ham bu bolalar hali Hasan akamchalik savdo qilib bera olmaydi deyman. Men Hasan aka shuncha aytamanki, Hasan aka 10 ta biznesimiz bor. Hammasi yig'ishtiring, siz faqat borib choy ichib keling shu insonlar bilan deyman. Qarang, bir piyola choy ustida 100 ming, 150 ming dollarlik narsani eng tepa haligi LVR, LPR, LDPR degan iboralar bor savdoda, ya'ni lico vliyayishi na reshenie, lico prinimayishi reshenie, lico disitilni prinimayishi reshenidagi insonlari kattasida ham kichigigacha bo'lgan o'sha muzokara diplomatiyani ko'raman-da deyman. Ba'zida bir xilda eng katta rahbar bilan zo'r bo'lsa, arablarni ignore qiladi, yonidagi haligi LVR deydi. Yo'q, o'sha kichkinaga ham hurmat izzat. Kattaga ham hurmat izzat. Diplomatiyani men amalda ko'raman. O'sha uchun Hasan aka deyman, siz faqat bir haftada bir choy iching bo'ldi, boshqa hech qanaqa biznes qilmayman. Mana shu muzokara san'atini bir nimasini men hozir sizning gapingizdan misolini yaqqolini ko'ryapman-da. Juda zo'r, xursandman aka. Haqiqatda bu bunga misollar ko'p o'zi, dunyo bozorida, jahon arenasida bo'lib turgan vaziyatlar ko'p bunga o'xshash. Lekin siz aynan o'zingizga tegishli bo'lgan hayotiy misolni keltirib, O'zbek bozoridagi keysni ko'ryapman-da, O'zbek bozori. Haqiqatda. Mana bu isbot. Diplomatiyani vot ba'zi odamlar aytadiki, nima beradi menga diplomatiya? U havodagi gap, u suv, vot vada-da. Vaholanki unaqa emas. O'zi aslida muvaffaqiyatingizning siri nimada degan savollarni ko'p berishadi. Intervyularda sizga ham bu savollarni ko'p berishgan yoki biznesingiz qanaqa qilib bunchalik rivojlanib ketdi? Nimaga siz bir
qanaqadir xarizmatikchini insonsiz. Baraka omili qatta deydi. Magnitga o'xshab tortasiz. Qani barakani formulasi bormi? Janoblar, form xonimlar, janoblar, formulasi oddiy. Mana shu agar diplomatiya qo'llanilsa, ya'ni siz aytgandek, o'sha muzokara qila olish, halol bo'lish, to'g'ri bo'lish, madaniyatga amal qilish, vot madaniyati bo'l madaniyatga nima deydi, o'sha korxonasida madaniyat bor bo'lsa, vot jamiyatda qonun qoidalariga amal qilish, davlatda qonun qoidalariga amal qilish, hamisha uni takoy yo'llarini qidirib, masha qonunni shunda aylanib o'tsam, abiyest qilish. Abiyest qilish degan yo'llarini ha deb o'ylayvermasdan to'g'ri maqsadni oldindan to'g'ri qo'yiladigan bo'lsa, u inson mana shu o'zini imijini mustahkam qilgan bo'ladi. Endi oddiy oddiy bir statistikalarga agar murojaat qiladigan bo'lsak, davlatlarning ham o'zini reputatsiyasi bor-da. Bilasiz, ko'p banklar bilan ishlaysiz. Aytaylik, o'sha EBRdan ham yoki Jahon banklaridan ham, Islom taraqqiyot bankidan ham o'zini statistikasi bo'ladi, to'g'rimi? Zonalar bo'ladi. Zona A, zona B, zona D va tagali. Красный зоналарда ma'lum bir davlatlar bor. Masalan, bu Afrika davlatlari va uchinchi o'sha третья страна мира. Ularning orasida afsuski shu paytgacha ham O'zbekiston ham bor edi, to'g'rimi? Ya'ni riski katta bo'lgan davlatlar qatoriga kiradi. Lekin u o'z o'rnini boshqa davlatlarga bo'shatib beryapti va yaxshi joylarga o'tyapti, xudo xolisa. O'sish bormish qani? O'sish bor. O'sish bor albatta. Nima demoqchiman? Qarang. Ular ham nimaga asoslanadi? Mana shu davlatdagi sharoitdan, hukumatni yuritish siyosatidan, umuman o'sha davlatdagi tadbirkorlarni qanchalik bilimi borligidan va ular qanchalik etikaga, biznes etikaga amal qilishini inobatga oladi. Bu narsani audit qilib yuradigan kompaniyalar bor. Bugungi kunda eng yolg'onchi va etilik bu grubi anaqa, lekin bu haqiqat. Ya'ni mana shu etikaga, biznes yuritish etikasi bo'yicha auditlar qilinadi dunyoda. Eng zo'r davlat kim deb o'ylaysiz? Biznes etikasini yuritish bo'yicha. Yaponiya bo'lsa kerak. Xuddi shunday. Endi bekorga mana bu Yaponiyani ko'p mana bu qonunlarini, formulalarini ishlatmaymiz deb biznesda. Shu oddiy o'sha kaizen bo'ladimi, tam yoki o'sha 3 mu bo'ladimi yoki 5s bo'ladimi va hokazo algoritmlar juda ham ko'p. Qaysi misolga, qaysi qonunni ishlatmasangiz, hammasini tegi Yaponiyaga borib taqaladi. Fundamenti o'sha yerdan. Fundamenti o'sha yerdan. Bekorga emasdi. Undan keyin Germaniya, undan keyin Ispaniya. Va mana bu Nordik davlatlar, u Islandiya, tam Norvegiya, Finlandiya, Daniya va tak dalay. Mana bu davlatlar biznes etikaga eng zo'r amal qiladigan, rostgo'y, haqqoniy davlatlar hisoblanadi. Biznesda halollik bor-da. Biznesda halollik bor va ular bilan siz agar ishni boshlaydigan bo'lsangiz, 100% qo'rqmasdan, ishonch bilan qo'rqmasdan ishlashingiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Eng oxirgi o'rinlarda esa Rossiya, Hindiston va Braziliya. Shunaqami? Qarang. Eng yomoni masalan 37% minusda ketgan bu Braziliya hisoblanadi. Undan sal teparoqda Hindiston, undan sal teparoqda Rossiya. Qarang. Nimaga Rossiya? Rossiyani bizga endi bar biz Rossiyaga yaqinroq xalqmiz-da. Endi o'sha baribir ifori urib turibdi-da baribirga. Qozonga yaqin yursang qorasi yo'q. Qorasi yuqqan bizga o'zi, yuqib bo'lgan, lekin sekin biz bu narsadan chiqyapmiz. Endi Rossiyani o'zi ham bugungi kunda ancha mana bu biznes treninglarni natijasida ancha yaxshilanyapti vaziyatlar. Albatta bizdan ancha oldinda ular, lekin umumiy mana statistika bo'yicha vot biznes etikaga u darajada katta ahamiyat bermaslik natijasi bu. Mijozlarga rost gapni gapirmasdan lech bu pulini olish natijasi bu. Soqqa qilish. Soqqa qilish natijasi bu. O'zini xodimlariga rost gapni gapirmasdan yoki ular bilan kerakli darajada muomala qilmaslikni natijasi bu. O'sha uchun ham Rossiyan tovarlari Yevropanikidan ko'ra nimaga arzon?
bilaman ishchi kuchi degan faktorlar bor, boshqa bor. Lekin umuman olganda o'sha davlatning imiji, masalan, сделано в России, сделано в Европе degan narsa bor-a. O'zi bizni ong ostida bu narsa o'zi tayyor bir решение bor bizda. Aytaylik, сделано made in Europe yoki made in UK bo'ladigan bo'lsa, сделано в Великобритании, сделано в России. Qaysini tanlaysiz? Великобритания. Nimaga? Bir xil baho bo'lsa, qo'rqmasang, ikkilanmasdan olib so'rasiz. Hatto Xitoyikini ham birinchi tanlaydigan bo'ldik-da Rossiyadan ko'ra. Ha, bugungi kunda shunaqa. Oldin Xitoy dishovka, shirpatray bu deyilgan. Made in China deyishardi avvallari. Past hisoblanardi. Past hisoblanardi. A bugungi kunda made in China bu. Qarang, mashinalarni qarang, boshqa narsalarni qarang. Ya'ni bu davlat o'zini ko'tarib oldi, o'zini imijini. Hozir bugungi kunda avvallari Xitoyda ham xuddi shu holat edi. Polniy kolxoz edi-da. Yolg'on. Hali ham bor yolg'on Xitoyda. Bor albatta, yo'q emas. Chunki davlat juda ham milliardli aholi bo'lgan. Juda ham katta davlat bo'lgani uchun ham bu narsani hali butunlay yo'q qilish juda ham qiyin. Lekin в процентном соотношении bugungi kunda Xitoy ko'p kompaniyalar bilan ishlayman. Yevropan kompaniyalaridan qolishmaydi. Etika borasida. Cash flow borasida, оборот yoki o'sha turnover оборотlar borasida Yevropadan 100 chamdan oshib ketgan. O'tib ketdi. Lekin etika bo'yicha qarang, ular ham talpinishyapti shu narsaga. Ular o'zi kopiya qilishni to'xtatishdi ko'p kompaniyalari. Ular o'zi yaratishni boshladi. Kamroq hozir, mana avval biz bilardik Xitoyni kopiya qiladigan davlat, to'g'rimi? Abibas, Adibas. Xuddi shunaqa. Lekin shu narsadan hozir ular yiroqlashyapti sekinlik bilan. Ya'ni bu normal jarayon. O'zbekistonda ham shu holat. O'zbekistonda ham shu bugunga qadar shu narsa bo'lib kelayotgan edi. Bir-birini kopiya qiladimi yoki biznes etikaga amal qilmasdan lish bu pulni olsam yoki bizga shu ham bo'lavoradi degan narsa bizning dushmanimiz. Ha, men shuni ham menga bo'lavoradi, men shuni kib ketaveraman. Yoki bizga mana qachon ham bo'lavoradi degan narsa yo'q. U bizani o'zimizga dushman. Bugungi kunda biz eng yaxshisiga loyiqmiz. Agar o'zimizni o'zimiz shunaqa tarbiya qilmasak, o'zimiz va har birta odam o'zini uyida, o'zini farzandidan boshlashi kerak bu narsani. O'sha farzandini miyasiga shu narsani agar qo'yadigan bo'lsa, ertangi O'zbekistonimizni biznes dunyosi ham, siyosiy dunyosi ham, umuman jamiyatni vaziyatini ancha yaxshilashga bugundan boshlab farzandlarga beradigan tarbiyadan boshlanadi bu narsa. Agar oilasida prinsiplarni, fundamentlarni zo'r qo'yadigan bo'lsa, siz aytgandek, rahmatli Fozil Qori ustozimiz, ular o'sha aytgandek, masalan, misol keltirdingiz-a, yoshligimizdan miyamizga qo'yganlar. Suyi-suyigacha o'tganda bu. Suyi-suyigacha o'tgan. Lekin hamma har bir xonadonda ham Fozil Qoridek ustozlar bo'lmaganda. U siz omadlisiz. Sizni atrof muhitingiz shunaqa bo'ldi. Kerak paytda right time right place bo'linganda. Xuddi shunaqa. Kerakli paytda kerakli joyda bo'lib qolgansiz. Va ota-onalar shunga bor deyilganda, bor bolam mana shu yerda deb. Men esimda endi mavzu bu tomonga burildi. Jiguli men yurardik dadamiz rahmatli. Espero mashinalari bo'lsa, ustoz bilan qatkadir boradigan bo'lsa, ustoz oldariga Esperoni haydab bor. Toshkent, Samarqand, Amir Marufga borsalar Hasan ustozing bilan mana bu Esperoni meni bor deb baklarni to'ldirib, shu insonni yonida yaxshiligi yuqsin deb berganlarda. Bu masjiddan boshqasiga borsa ustozing bilan mana shu mashinada bor. Aka, diplomatiya ham ko'ryapsizmi? O'sha paytda qo'yilganda endi bu narsa. O'sha payt ular o'zlari bilmagan holda diplomatiyani qonun qoidalarini qilib qo'yganlar. Shunaqa. Rasmiy reputatsiya, imij, vot hurmat, izzat, vot mana bu narsalarga juda ham katta ahamiyat berganlar, ko'rasizmi? Va shuni ketidan o'sha bu balkim u kim uchundir farqi yo'q bo'lishi mumkin. Espero nima, Jiguli nimada, lekin o'sha Espero bilan aynan o'sha katta bu katta bu narsaga juda ham katta hurmat ko'rsatgan holda vot aynan o'sha Fozil Qori ustozga bo'lgan hurmatlarini o'sha oddiy ularni qo'llaridan keladigan ish nima? Jiguli emas, Esperoda sizni yuborish o'tgan. Esperoni biladiganlar bormi, yo'qmi kommentariyada yozinglar. 96-yil uchun Espero adashmasam adashmasam 2 xonali kvartira $2000 turardi. Espero 15 000 mi?
20 000 dollar turardı. Endi u davrlarda mali bo'la bo'lmagan, mali bo'la bo'lmagan, boshqa mashinalar bo'lmagan. Yo'q. Espero deilsa, уже bugungi kunda menimcha endi mashinalar ham ko'payib ketdi. Qaysi mashinalarga sravnitsiz qilsangiz bo'ladi? Kamida Malibu, endi Malibu'dan qimmatlari chiqib ketdi-da. Endi o'sha paytda balkim bugungi kunda Li 7, Li 9 chiqsa, vau-ku. O'sha ham ko'payib ketdi-da. Li 9 menimcha. Kamida Li 9 ni bir qadr bo'lgan mashina hisoblanardi. Ustozingni oldi mana shu mashinaga borgan. Bu masjiddan bu masjidga boradigan bo'lsa, bo'lmasam bizga 06 Jigulimiz bor edi. Yo'q, ustozingni oldiga borsang, xizmatlarda bo'ladigan bo'lsa, mana shu mashinani oldi, benzinni to'ldirib qo'yib berardilar. Samarqandga Urgutga xizmatga borganlar, Fozil qorakam. Xazinaga haydab borganlar, ustozim bilan Jigulida emas, mana shunda borgan. Qarang, mana shu biz tushunmaganmiz, yosh bola bo'lganmiz. Mana hozir endi davr o'tib orqaga qarayamiz, mana ota-ona farzandga diplomatiyani amalda ko'rsatishlari. Va buni mevasi aslida bugungi infaktori fayzi, barakasi bu narsani mevasi. Mirshod aka, mavzu juda qiziq. Men nazarimda, hurmatli do'stlar, agar mavzu yoqayotgan bo'lsa, kommentariyada yozinglar, qaysi gap jiz etdi dilingizda. Nimadir tugatadigan joyimiz bormi? Menda bir joyda bir yaxshi bir ikkita savollarim kelib qoldi. Menimcha, endi prosta demoqchimanki, vot siz aytayotgandek, umuman hayotimiz, muvaffaqiyatimiz kichkina ko'zga ko'rinmas detallardan iborat o'zi aslida. Bu diplomatiya deyotganimiz bu kompleksni reshenie. Вот bitta ma'munim bo'lsa, bitta ruchka sotib olsam bo'ldi, men muvaffaqiyatli bo'laman. Yo'q. Sizni ruchkangiz ham bo'lishi kerak, yonida o'chirg'ich ham bo'lishi kerak, yonida qalam ham bo'lishi kerak. Yonida mana bu daftar, yonida mana bu kofe, mana bu stakanda suv ham bo'lishi shart. Shundagina polniy komplektni qilasiz. Mukammal. Va mukammallik bo'ladi. Siz lekin bir kunda hammasini yig'a olmaysiz. Tomchilar. Oz-oz to'planib daryo bo'lur deb bekorga yetishmagan bu narsani. Reputatsiyani tomchilab yig'ib borasiz. Xuddi shunday. Lekin bitta qilib to'kasiz. Ana shu gap. Mana shu yerda bir nomini aytmayman, lekin biz yaxshi biladigan do'stlarimiz bor. Hayotni ko'ramizda Alloh adashtirmasin deymiz. Hasan akam yonlariga olib bir shogird aziz insonlarni avlodidan. O'zimiz bilasiz, egzekutiv degan guruhlarimizga olib kirdilar. Bu ustoz insonni farzandi yo sulolasidan navaralardan deb ko'targan inson. Men aytamanda shu qattadir shu tarbiyada dars ketgan joy bor ekanmi deymanda. 50 yuzlab insonning ishonchiga kirib ishlagan bo'lsa 100 ming, 200 ming dollar ishlayman deb qancha insonni qopoqatganda kidat qildida. 4 yil, 5 yil ichida. Men aytaman tillanib sizda o'tiruvding, umringni oxirigacha bu insonlar senga ham shaxsiy ishini ham oilaviy ham tijoratdagi turizm sohasidagi ishini shundoq pulini ikki qo'llab berayotgan joyida pulla bir kunda ikki kunda ishlayman deb endi Alloh adashtirmasin, qoqiltirmasin, lekin men buni tagini o'sha 4 yil 5 yil oldin ham ko'rgan edim. Yolg'on aralashtirgan joy bor edi Hasan aka, shu siz maqtagan shogird yolg'on aralashtirdi. Endi inson xato qilamiz. Mayli, fursat beraylik, imkon beraylik. Orada reputatsiya ishonchga kirib qancha do'stlarni kimdir 2000 dollarga, kimdir 5000 dollarga, kimdir 50000 dollarga pulini ikki qo'llab berayotgan insonlarni aldab-aldab oxiri shunda chiqdi-da hamma, siz ham aldagansiz, siz ham men faqat mana aldagan ekan deb o'yladi. Nimaga buni aytayapman? Ba'zi tadbirkorlar bugun aldasam bo'ldi deb o'ylaydi. Lekin eng qimmat brilliantingiz bu reputatsiyangiz. Xuddi shunday. Eng qimmat. Mana shu ishonchni yo'qotsa ertaga u reputatsiyani qiyin. Agar sizga klient ishonsa 10 ta klient jo'natadi. Siz targetga pul ishlatishingiz kerak emas. Siz klientni jalb qilishga pul ishlatishingiz kerak bo'lmagan tillarni biz hayotda amalda ko'ramiz. Bunda qarayman. Bittasiga qarab fikr qil, bittasiga qarab shukr qil. Kimligini aytayotganim bizni do'stlar juda yaxshi biladi, nomini aytmayman. Lekin misol bo'lish uchun, o'rnak bo'lish uchun hayotda shu kecha kunduz ham ko'ramiz. Ehti, o'sha hali yetgan reputatsiyani tomchilab, rahmatli ustozimiz Malaziyskida o'qiganimizda Rustam Qosimovichmi, Rustam Sobirovich Qosimov ustozimiz bor edilar. Diplomatiya universiteti rektori bo'lgan, O'zbekistonda ham premier inson bo'lgan inson. Shuni aytardilarki, mana shu obro'ni ukalar, shogirdlar, studentlik davridan tomchilab yig'asizlar.
Mana mana shundoq kamerani bir nima qilinglar, men juda zo'r misol qilaman, qarang, shuna tomchilab, yoki vada prot tagida tomchilar, tomchilar, tomchilar yig'asiz-ku, keyin mana shuni to'kavrasiz deydi. Mana shu to'kilgani hali ham bu simmada gilamda bo'lganligi uchun ham tomchilab yiqqan, butun umr yiqqan obro'yingizni bittada to'kasiz, ham piyalangiz sinadi. Uni amallab kirayishingiz mumkin, lekin oldingidagi ovoz chiqmaydi degan narsa miyagacha, suyagacha kirgan. Shu narsani haligacha ko'rib, bilib, shu bugun pulni ishlab olsam, ertagacha bo'lmasa pulimni qaytar desa, yo'q, qaytarmayman deb shartlashib, butun boshliq obro'ni yo'qotayotgan tadbirkor do'stlarimizni ko'rib, nahotki shunga aql yetmayapti-ya degan fikrni tashqaridan ko'ramiz. O'rtaga tashadim endi, balkim mulohaza fikrlarini davom ettirarsiz. Eng boshidan o'sha aytganimizdek image bu juda ham to'g'ri misol keltirdingiz. Yig'amiz sekinlik bilan. Yillar osha, yillar umrimiz necha yosh kelib to'lganda ham biz ma'lum bir o'sha piyolani to'ldirib bitta oddiy qiladigan xatoimiz bizga bir umrli, nafaqat bizga, hayotimizga, farzandlarimizga, bizni sulolamizga ta'sir bo'lishi mumkin. Ham bu aytadiki, masalan, Alloh asrasin bunaqa nomdan, mana bu bu yolg'onchi deydi. Eng yomon. Yolg'onchini farzandi deb bu deydi. Eng yomon. Otasidan otasini bunaqa bo'lsa farzandidan nima kutasiz deydi. Qudanda bo'lgis kelmaydi insonlar. Qudanda bo'lgis kelmaydi. Qo'y bu insonlardan uzoq yurgin. Chunki endi uzi ko'p narsa, vot buni taqdirga ta'sir qiladi. Taqdirga. O'zingizni, farzandlaringizni, navralarni taqdirgacha ta'sir qiladigan narsa. Shunday aka. Shuning uchun hamki islomda ham bor bu narsa. Yolg'ondan yiroq yurish. Biznes dunyosida ham, diplomatiyada ham bu juda ham muhim. Juda ham muhim. Shuning uchun ham men xohlaymanki, vot har birta tadbirkorlarimizni biz birinchi navbatda tadbirkorlik bu narsani aytib o'zimizga eslatma beramiz har doim. Чтобы ану нәрсе булмасын ки, имамны әйткәнне кыгын ди, кыганны кыма дигән нәрсә булмасын. Хәммәбез бер бер-беребезгә бу нәрсәләрне әйтеп, үзебезне дә хушарлыкка чакырабыз. Яни ки, хоп, мен тәдбиркарлыгы шу нәрсәне тәрбия кылыпманмы? Бер-беребезне алдамыйлык. Маша бизнес этика, бизнес йөртүш этикасыга максимал дәрәҗәдә баһалы кудрат амал кылыйлык. Bir-birimizni aldamaylik, rostgo'y bo'laylik. Mana shu telefonimni sotishimdan oldin buni kamchiligini aytib sotaylik. Endi islomga taqvodor tadbirkorlarimiz juda ko'p, mashallah. Bugungi kunda masalan ular bilishadi. Agar shuni aybini aytmasdan sotsa, u halol bo'lmaydi. Bu narsani yaxshi biladigan tadbirkorlarimiz bor. Lekin ba'zi tadbirkorlarimiz bo'lishi mumkin, shu narsaga ahamiyat berishmaydi odatda. Ilgari bo'lardi, mashinani bir orqaga aylantirish. Balkim hozir ham bordir. Hozir ham bordir. Soqolni qo'yib jumaga chiqib yuribmiz, lekin shu savdo paytida orqaga aylantirib, yolg'on aralashtirib. Xo'ja Kursin umri kaltada aka. Ya'ni Xo'ja Kursin deb bir narsani qilamiz yoki qaysidir fake ishlarni qilib, umri uni juda ham kaltada. Вот, ya'ni o'sha siz aytgandek soqolni qo'yib jumaga chiqadigan chiqadigan bo'lsa ham, lekin amalda boshqa narsani kuzatadigan bo'lsangiz, bir marta ishonasiz, ikki marta ishonasiz, bo'ldi. O'zi bilasizmi, hatto bugungi kunda men afsuski shunaqa bir reputatsiya yomon narsa-da, agar ko'p odamlar bilan ko'p uchratgan odamlarim Alhamdulillah, inshaalloh, mashaalloh, mashaalloh degan so'zlarni ishlatishadi. Bu ajoyib, zo'r. Ya'ni bu biz musulmon sifatida bu narsalarni qo'llashimiz kerak. Lekin ishonasizmi, men hozir shu iboralarni kamroq ishlatadigan bo'ldim yoki hech bo'lmaganda baland ovozda aytmaydigan bo'ldim. Chunki nafaqat boshqalarni ko'raman, balkim o'zim ham buni tarsakisini yedim. Shunaqa insonligi mana shu chiroyli ta'surot qoldirib, ya'ni mana shu dinni instrument sifatida ishlatib, sizda ta'surot qoldirib, ya'ni sizdagi o'sha ishonchni qozonishga harakat qilishadi-da. I amalda kelganda sizni do'poslab ketishadi, grubo говоря. Bu sotuv uchun instrument sifatida ishlatilgan bo'lib qoladi, niqob bo'ladi. Marketing. Marketing niqob. Vot. I juda ham ko'p taqvodor do'stlarimiz bor, mashallah.
Ben ularni juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman bu do'stlarimizni va biz talpinamiz unaqa insonlarga, iymonimizni mustahkam qilishga ilm ketidan. Lekin afsuski jamiyatda shunaqa boshqa insonlar ham bor, boshqa tipdagi. Shu uchun ham bugungi mesajimiz shu insonlarga borib yetsa ajab emas. Ularda qanaqadir bir tsik paydo bo'lsa demiyasida. I noto'g'ri yo'ldan qaytishsin deb shu borada. Zo'r, yaxshi gap aytdingiz, men xayolimni ham o'tdi. Soqolga qarab xulosa qilib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Umraga hajga borganiga qarab ham qilib bo'lmaydi. Uni borish 2000 dollar bilan borib kelyapti-da. Shunaqa. Ha, o'shaning uchun juda bir qalb fundament. Rishat aka, men hali gaplaringizni orasida o'zimga yozgan ekanman. Biznesda diplomatiya kerakmi degan so'z yozgan ekanman. Biznesda diplomatiya nima deganda tagida farosat, hurmat, muzokara dedik. Muzokara qismlarini aytdik-ku. Shu farosat ilmini bir chizib qo'ygan ekanman-da. Farosat ilmi ilm sifatida bormi, yo'qmi? Farosat tug'ma bo'ladimi, tarbiya bilan keladimi? Farosat oilada olinadimi? Ishxonada olinadimi? Maktabdami? Institutdami? Mana shu savolga sizni men bir fikringizni bilmoqchiman. Rahmat. Sanki bu juda ham o'rinli savol bugungi kunda. Bu yillar davomida sekin o'sha juda ham ko'p faktorlardan iborat bu narsa men nazarimda. U farosatni sizga birov o'rgata olmaydi. Siz farosat bu ma'lum bir jarayonlarning natijasida hosil bo'ladigan sizdagi farosat. Qaysi jarayonlar? Qaysi oilada tug'ilganingiz, qanaqa tarbiya olganingiz, qaysi ustozlarning qo'lida ishlaganingiz, ya'ni ilm olganingiz, qaysi kompaniyalarda ishlaganingiz, qaysi muhitda o'sganingiz, do'stlaringiz kimlar? Juda ham muhim. Qancha kitob o'qidingiz? Qancha o'zingizni xatolaringizni mulohaza qila oldingiz? Qanchalik sizga berilgan o'sha tanbehlardan to'g'ri xulosa qila oldingiz? Mana bu narsalar. Qanchalik dunyo kezdingiz? Bu juda ham muhim narsalar. Ya'ni siz mana bu farosat birdaniga bo'ladigan narsa emas-da. Shuning uchun ham tafakkuri keng bo'lgan inson farosatli bo'ladi. Tafakkurni kengaytirish ustida biz yoshligimizdan ishlashimiz kerak. O'sha farzandlarimizni ham bekorga men aytmayman, har doim aytaman. Oiladan boshlanadi hamma narsa. Uyingizdan boshlang tarbiyani. O'z farzandingizdan boshlang tarbiyani. Sizni uyingiz bu bitta katta proyekt bu. Sizni oilangiz katta bir davlat bu. Hukumat, siz prezidentsiz uyda. Siz qanaqa qonun qoidalarini qo'ysangiz, qonun qoidani yaratib qo'ygandan keyin uni nazorati bo'lishi shart. Agar nazorat bo'lmasa, natijani nazorati bo'lmasa, u bekorga u qonun chiqaraverasiz xonadonda. U o'zicha farzandingizda nazorat bo'lmaydigan bo'lsa, farzandingiz ertaga sizni uyaltirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun hamki har bir narsa birinchi navbatda oiladan boshlanadi. O'sha farosatni ham debocha qismi, vot ilk qadamlari albatta oiladan boshlanadi. Fundament uydan qo'yiladi. Fundament uydan qo'yiladi. Oddiy o'sha tozalikdan boshlang. Siz yashayotgan xonadonda qanchalik tozalikka amal qilinadi? Siz yashayotgan xonadonda, oilada qanchalik isrofgarchilik bor? Siz yashayotgan xonadonda qanchalik pulga mehr bor? Yoki pul yuqori qo'lishyaptimi ota-onalar? Yoki qaysidir boshqacha qadr-qimmatlari yuqori bo'ladimi? O'sha farzand tushunishi kerakki, puldan juda ham muhim bo'lgan narsalar bor. Agar sizda o'sha qadriyatlar bo'lsa, pulni o'zi keladi. Pul sizni quvadi. Mana bu narsalarni sekinlik bilan farzandlarni miyasiga qo'yadigan bo'lsa ota-ona, ne prosta ularga leksiya o'qish. O'zi o'ziga qarab, mimikasiga qarab tushunib olish bu menimcha. Otani qani, holati qanaqa? Unda qaraganini o'zi tushunadi, gapirish kerak emas. Albatta, bu juda ham chiroyli tarbiya. Lekin bu uchun ota o'sha darajada bo'lishi kerak. Ota ko'p kitob o'qishi kerak. Otani o'zini atrofi juda ham muhim bo'lishi kerak. Eng yaxshi do'stlar atrofingda bo'lishi kerak deydi har doim. Kim eng yaxshi do'sting? Sanga o'sha seni
yetuklikka yetkazadigan, ya'ni yetuklik biz uchun nima? Ya'ni jannat jannatni eslatadigan, Allohni eslatadigan, jannatga yetaklaydigan, ya'ni ham bu dunyoni jannati, ham u dunyoni jannati biz uchun muhim, to'g'rimi? A bu dunyoni jannati nimadan iborat? Farzandlaringiz muvaffaqiyatli bo'lishi, biznesingiz muvaffaqiyatli bo'lishi, chiroyli do'stlar bilan birga bo'lish, bu mana bu vaqtingizni chiroyli o'tkazish, qarilik chog'ingizda mazza qilib yashash. Depressiyaga kiribmas, voy endi qo'limdan hech narsa kelmaydi. Yo'q, baraka topkur. Bugungi kunda siz yosh bo'lganingizda agar ilmni olsangiz, siz 75 ga, 80, 85 ga kirsangiz ham sizni oldingizga o'chiritda turishadi odamlar kelib bir og'iz maslahatingizni olish uchun. Ana qadriyat. Ana sizni obro'yingiz, ana sizni imijingiz. Mana shu o'sha qo'lingizdan jismonan qo'l mana shu badaningizdan quvvat ketib, jismonan sal quvvatingiz ketib bo'lgan paytda sizni aqlingiz, sizni imijingiz sizni boqadi. Sizni ko'zingiz o'shada. Sizni ko'zingiz o'sha bo'ladi. Yillar davomida yig'adigan mana shu imijimizni biz bir yoshga hammamiz qaraymiz. To'g'rimi? Inshaalloh ilohim qarilik qarilikka yetish ham nasib qilsin bizga ilohim. Inshaalloh o'sha qarigan davrimizda ham biz o'sha imij bilan bo'laylik. Ya'ni endi farosat nazarimda bu narsani 5 daqiqada javob berish qiyin, lekin mana shu bu kompleksni yechimi. Shu darsingizga shu farosat bobini ham qo'shsak bo'lmaydimi? Sizning fikringizda-da, chunki insonlarcha vizualizatsiyani misolni yaxshi ko'radi. Hurmatli do'stlar, agar haqiqatdan ham Mirshod akamni 26 yanvardagi darslari xususan aka bizga qadrli yaxshi bo'lardi. Mana men bu mavzularga agar nima e'tibor bersalar zo'r bo'lardi deb yozinglar. Mana muzokarani men ko'rdim. Mavzuni tadbirkorlikda diplomatiya kerakmi deb nomlasak bo'lar ekan. Men hozir o'zim uchun bunday ko'ryapman-da. Va uning ichida farosat, muzokara va boshqa muhim bo'lgan o'sha muvaffaqiyat omillari yoki yaxshi ishlatmasak mag'lubiyat omillari. Bu nafaqat tijoratimizda, bu hayotimizda, oilamizda, farzandlarimiz tarbiyasida men mavzuni ko'rdim. Keling yana bitta ikkita instrumentni so'naka endi gapiramiz desak, men siz bilan soatlab gaplashsam mazza qilaman. Siz juda bir dunyo qarashingiz, kalibringiz keng inson. Siz demak, bitta ikkita yana instrument uchun ochilik. Balkim shuni domini xudo xolisi 26 yanvarda davom ettirarmiz. Mana mana bu narsa zo'r. So'naka kela oladiganlar bor, kela olmaydiganlar bor. Men bunga e'tibor qilinglar. Men bunga e'tibor qilinglar. Masxib dedik-ku. Manimcha rejalashtirish to'g'risida gaplashsak yaxshi bo'ladi. Marhamat, eting uchun oching. Nimani? Ya'ni inson etilik maqsad qo'ydi. Maqsad qo'ygandan keyin o'sha maqsadga yetish milestone'lari bo'ladi. To'g'rimi? Agar biz kunimizni, haftamizni milestone so'zini bilmaydiganlar bor. Milestone endi keyingi B nuqta, C nuqta, C nuqta. Ya'ni masalan, etilik 1 kilometrli bir distansiya bo'ladigan bo'lsa, har 100 metrda, har 100 metr, har 100 metrga nisbatan etilik mani oralig'i. Maqsadim 2025 yilda hovlimni bitirish. Ha, yashang. Birinchi milestone etilik 1 mart deyman, 2024 yil 1 mart fundamentni qo'ydim. Ha, yashang. 1 iyungacha men aytaman, uje devorni ko'tarish boshlayman, tomni yopaman uje. 1 sentyabr mana 3-chi milestone ga keldik. Ha? Uje oynalarni qo'ydim, chornavoy ishlar va hokazo. Va maqs eng oliy maqsadim, ya'ni shu qo'ygan maqsadim bu uyni bitirish 2025 yanvarga ko'chib kelish. Yoki ko'chib kelish, ha. Ha. Uje CKP bo'ladi, ko'chib kelish bo'ladi. Вот mana shu narsani rejalashtirish, milestone deymiz. Inson agar hayotini reja bilan reja bilan yashaydigan bo'lsa, vot ishoning Husan aka, shunaqa inson i mana bu stress holatligi ham tushmaydi inson. Diqqat bo'lmaydi. Yolg'on ishlatishga ham majbur bo'lmaydi. Ko'ryapsizmi? Reputatsiyani yo'qotib qo'ymaydi. Chunki stressli holatga tushganingizda nima qilaringizni bilmaysiz-da, xato qarorlarni qabul qilib tashlaysiz. Shunaqa. I u nima qiladi? Sizning reputatsiyangizga ta'sir qiladi. Minusga ishlaveradi. Minusga ishlaveradi. O'sha momentda stressga kirib ketganingizda telefonlarga javob bermaysiz. Ey, men ishim ko'p, u bu, baraka topkur, telefonga javob bermaydigan tadbirkor
bugün kunda imijini, reputatsiyasini esdan chiqarsa ham bo'ladi. Siz agar kerakli odamlaringiz topolmaydigan bo'lsa, siz telefon yoki Telegram ham deylik. Men telefon telegram, bir oyda yani, 50 ming telefonida gaplashmaydigan. Endi telefon deganda, ya'ni sizga kontaktga chiqa olmaydigan, ya'ni обратная связь agar sizdan bo'lmaydigan bo'lsa, u insonga nisbatan sizga murojaat qiladi. Men bilaman buni qalani. O'zimizning yonimiz ham bor. Mana bu narsalar aka reputatsiya ish bitgungacha aka mashalloh inshaalloh. Keyin pulni to'laganingizdan keyin o'sha Telegramga javob yo'q bitta galochka. Siz ikkinchi marta ishlaysizmi u odam bilan? Yo'q, men boshqalarga ham tavsiya qilmayman. Bo'ldi. Eng zo'r anti nima men bo'laman deyman. Albatta. Bugungi kunda endi kirib kelyapti bu narsa. Endi tabiatan o'sha aytganingizdek, oilada o'zi olgan tarbiyasi atrof muhitidan kelib chiqib, ko'p insonlarda bor bu narsa. O'zbekistonda yashaydiganlarda etika nimaligini juda ham yaxshi bilishadi. Lekin bizda ham kam aholi kichkina emas. 36 millionmi bugungi kunda? 36.5 37 ga qarab ketdi. 37 ga qarab ketyapmiz. Ya'ni shuni aytilik 5-10 foiz etikaga amal qilib, ya'ni uni nimaligini bilishadigan bo'lsa bordur. Lekin qolgan insonlarimiz, do'stlarimiz, aka ukalarimiz, menimcha ularga ozgina turtki kerak. Chunki o'zi aslida o'sha bizni xalqimizni mehribon xalq. Ot jonini berib yuboradi, poddershka qilishga tayyor turadi hamisha. Lekin ba'zida mana shu etikaga, hayotda etikasiga, jamiyatda etikalarga amal qilmaganliklari natijasida obro'ylarini yo'qotib qo'yishadi, ertangi o'z kunini imkoniyatlariga o'zlari blok qilib qo'yishadi-da, slagbon qilib qo'yishadi. Rizqiga chek qo'yadi. Rizqiga chek qo'yadi. Kichkinagina narsa. Islomdan nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsak, o'zi rizqiga chek qo'yapti. Baraka yo'q bu korxonada. Tasavvur qiling, agar korxonaning xo'jayini shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bu narsaga amal qilmaydigan bo'lsa, uni xodimlari qanaqa bo'ladi? Xuddi o'sha gapda, otasiga qarab farzandiga baho berishadi. Xodimidan qaytadi ertaga. Xodimidan qaytadi, xodimi ham u korxonada ko'p ishlamaydi. Ishlamaydi. Qarang-da, tsepichka qanaqa qiziq. Xo'jayin bunaqa, istesin uni xodimi ham o'sha u aytgan gapni qiladi, ish qiladi. Va buni bundan xabar topadi uni mijozi. Xaridorlar. Da? Xaridorlar. Xaridor o'zi ertaga ular bilan ishlamay qo'yadi. Kelmaydi. Xaridor ishlamadimi? Qani daromad? Qani savdo birinchi navbatda? Savdo bo'lmayaptimi? Qani daromad? Korxona nima bo'ladi oxiri? Bankrot. Bankrot. Mana biznes etika kerak emas, diplomatiya nimaga kerak degan savolga mana oddiy javob. Yana bir narsani aytaman. Nimaga kolxoz bozor bormi Toshkentda? Aytinglar endi qo'ylu bozormi yoki men Buxoroda tug'ilganman-ku, Buxorodagi o'sha yoshligimdagi anaqa aytaman. Nimaga Buxoroda kolxoz bozor bor bo'lardi, shuning kichkina bo'lganmiz. Yana bir bozor bo'lardi sharqdami, endi bilmayman, shunaqa bir yoshligimda unchalik esimda yo'q. Kolxoz bozorida всё по kolxozkumi. Lekin tovar arzon. Dehqonlar olib kelishadi, shuncha qora mehnat qilib, uli qiladigan mehnatni biz qila olmaymiz-da, baraka topishsin ilohim. Tanijoni sog' bo'lsin shu insonlar, shular insonlar bor ekanki, biz yeb yuramiz meva-chevalarni. Olib kelishadi de arzonga sotishadi. Lekin shahar markaziroqda yoki sal narroqda prilavkalarni chiroyli qilib qo'yganda 2.5 barobar qimmatga sotadi. Dehqonlik qilgan mehnatni qilmaydi, asgina kallani ishlatadi. Shu farosat. Farosatni ishlatib shu mevani o'zini 2.5 barobarga qimmatga sotadi. Farosat biznesingizni 2.5 barobarga oshirish mumkin ekan. Xuddi shunday. Oddiy narsa misolida men aytayapman. Nimaga Alaskiyda Вот Алайскийге биз билиб барамиз, тўғрими? Қимматлига. Қимматлигига қараб билиб барамиз. Лекин тайёр бўлиб барамиз шу нарсага. Чорсудан кўра Алайскийга бораман деди баъзи инсонлар, тўғрими? Нимага? Чунки Алайскийда бўлган муомилани дипломатияни Чорсуда топа олмайди. Ишга розида, қаранг, ўшани сотиб оляпти-да харидор. Вот. Мен нима демоқчиман? Агар сиз ҳақиқатда biznesingizni yoki mahsulotingizni yoki xizmatingizni qimmat sotmoqchi bo'lsangiz,
sizga eng katta, eng katta va kerakli instrument bu diplomatiya. Oddiy misol aytayapman-ku. Chorsuda o'sha pomidorning kilosi mamuncha bo'lsa, Alayskida buncha turadi. O'sha pomidor. Qaraganda o'sha pomidor. Qo'shilgan qiymat o'tdi-da. Qo'shilgan qiymat. Pomidorga to'lamayapti-da, diplomatiya, muomala, lokatsiya hammasiga, hammasiga u yoqda to'layapti. Alayskida to'layapti. Coca-Cola ga o'xshaydi. Mini marketda, bilingan 5000 so'm turadigan Coca-Cola restoran kirsak 25 ming desa ham bo'pti-da, deb olingandek gapdi. Yo'q, nimaga 25 ming? Yoningdagi mini marketda 5 ming ekan demaydi-ku. Yo'q, siz restorandasiz. Odatda mijoz shu narsaga e'tiroz bildirmasdan addushi to'la oladi-da shu pulni. Rozi shunga. Rozi bo'lib to'laydi. O'sha qimmat restoranga kelasiz, nimaga Toshkentda har xil urvindagi restoranlar bor-a? Muhit, atmosfera. Da, eng qimmatiga boradi. Nimaga? Chunki u yoqdagi munosabatni ko'radi, muomalani ko'radi, atmosfera. U restoranga kirganda hech qachon o'tdi hidi yo'q. Masalan, kuxnyani hidi bo'lmaydi. U restorandan chiqib ketayotganimda kostyumimda bu restoranning hidi o'tirmaydi deydi. Bu yoqda muomala boshqacha deydi. Вот. Дипломатия бор деди. Здесь всё по-человечески деди. А нимага биз ўзимизни корхонамизни ҳам шунақа таъсиротлиги бой корхона яратмай қилмаймиз-а? Нимага офисларимизни офисга кирганда офиси хидини эслаб қоладиган даражадаги аромат. Ароматларни қилмаймиз-а? Нимага шу кичкина деталларга аҳамият бермаймиз? Нимага бизга дресс-код деган нарсага биз оддий қараймиз? Туғри. Komfortni bo'lish kerak hamma. Shart emas har doim galstukda bo'lish yoki nimada. Lekin sizni taniydigan, sizni tanitadigan qanaqadir o't DNKdagi anaqala o't nuqtalar bo'lish kerak-da. A u odam deydi, nimaga bu bizani do'stlarimiz orasida ham shunaqa do'stlar bor-a? Tam aytilik, Anvar bor, Erkin bor, Sodiq bor, aytilik. Shu Anvar, Erkin, Sodiq uchalasi uch xil dunyo. Tak? Lekin ular orasida Sodiq, vau, wow, настоящий дипломат deysiz. Nimaga? U qayerda nima deyishi biladi. O'tirishi boshqacha uni. Kiyinishi hamisha shunaqa insonlar bor, hamisha kostyum shunda. Yoki hamisha qanaqadir bir stilga amal qiladi. Hamisha tirnoqlari olingan, chotka hammasi joyida. I u insondan siz hech qachon yomon narsani kutmaysiz-da, aytasizki, bu inson o'ziga shunchalik e'tiborlimi? Buni har birta qiladigan ishi ham e'tiborli bo'ladi. Bu inson bilan partnyor bo'lgisi keladi. Va bu inson bilan, masalan, Anvarga xohlagancha, o'rtoq, u bu deb gapirishingiz mumkin-a? Lekin siz Sodiq qo'zimni gapira olmaysiz. Buni yonida hali kimdir so'kinib gaplasa, buni yonida odob saqlaydi. Odob saqlaydi. Nimaga? U sizga aytmagan, mani oldimda odob saqlagin deb. U o'zi role model bo'lib beryapti. Amali bilan shunaqada. Amali bilan siz o'zi chegarani bilasiz. Chegarani bilasiz. Odob chegarasi. Odob chegarasi. Va Anvar degan o'rtog'i sizga, "O'rtog'im, menga shu bitta yordaming kerak. Mashina qilib bergin menga" deydigan bo'lsa, siz 3-4 marta 3-4 marta o'ylaysiz unga xo'p deyishdan oldin. Lekin Sodiq degan diplomat o'rtog'ingiz bir og'iz murojaat qilsa, siz nima xizmat do'stim deysiz. Qo'lingiz ko'ksingizda. Nimaga? U o'zini brendini yarata oldi sizni ko'z oldingizda. Imijini yarata oldi. Shu yerda bitta savol beray. Brendni yaratish dedingiz, mana hozir shaxsiy brendga e'tibor ko'paydi. Odamlar tushunyapti. Shaxsiy brendni yaratish haqida mavzular hatto infaktorda ham dars sifatida o'tildi. Shaxsiy brendni yaratish niyat bor. Haligan qilsam zo'r bo'lar ekanman dedi. Lekin niyat unaqa bo'lmagan, o'zi brendda shu insonlar. Aka. Kecha bir kishi bilan gaplashdim, shaxsiy brend qilmaysanmi? U inson unga fokus bermaydi. Yurishi turishi o'zi shu brendda. Mana shunga izoh bering. Xuddi shu narsa to'g'risida biznes diplomat loyihamizda aynan menda ham shunaqa mavzu bor edi. Mana siz o'sha misol keltirganimiz, majoziy misol keltirgan Sodiq o'rtog'ingiz. Ha. O'ziga shaxsiy brend yaratib qo'yganki, siz xo'plab deb turibsiz. Biroz gapiga. Nimaga uni kim sifatida ko'rasiz? Haqiqatda har doim gapiradigan inson sifatida. Juda ham porядочный человек deb aytasiz har doim, to'g'rimi?
onu uchun porядочный deyishingizni o'zi chetdan sizga mana shunaqa agar baho qo'yiladigan bo'lsa, shu narsani o'zi siz juda ham katta yutuq. Hozir shu gaplarni aytyapsiz, hayolimga mana saodat asridagi qissalari haqidagi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nimalari Muhammad Amin degan nomlari payg'ambar bo'lgungacha bo'lganlar. Ya'ni shu inson nima desa ishonamiz deydigan darajadagi nima bo'lganda mana brand, shaxsiy brand. Nima shu inson ha shu to'g'risi shu, bu to'g'risi bu qilamiz deydigan qarang ibora bo'lgan. Hamma rozi bo'ladigan narsa bo'lganda qarang. Bu inson etikaga amal qiladi chunki. Etikani ketida o't etika juda ham katta mavzu bu. Bu etika to'g'risida bir hafta dars o'tsak ham kam. Aytayapman-ku bu chakra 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 yig'ilib keyin inson etikani nimaligini tushunadi va o'zini hayotida qo'llashni boshlaydi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siz aytgandek bu eng zo'r rol model. Har doim menga savol berishganda ideal kim siz uchun? Rol model kim siz uchun? Albatta payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. U insonning sifatlariga biz har doim harakat qilamiz talpinishga. Ulardagi bor sifatlardan hech bo'lmaganda bir 20% bizda bor bo'lsa bizdan baxtli odam yo'q. 10% bo'lsa qancha narsa bor. Endi har doim maqsadni yuqoriroq qo'yaylik. Ha, endi yuzga harakat qani Alloh bersin. Amin. Mirshod aka, gaplashamizda gap ko'p. Siz bilan mana necha marta choy ichganmiz, gaplashganmiz, har doim mazza qilganmiz. Mana hozir adashmasam 1.5 soat suhbatimiz bo'pti. Hurmatli do'stlar, Mirshod aka bilan bo'lgan suhbatdan o'zingizga nima oldingiz? Vau, mana bu gap bo'ldi. Nima jiz etdi? Kommentariyalarda yozinglar. Haqiqatan ham inson hali bir qalb torini chaladigan gap, ichimdagi gapni aytdingiz edi. Uzoqqa bormaylik, yaxshi ko'rgan san'atkorimiz dilimizdagi bir mazmundagi qo'shuvni aytsa, onaga atalgan, farzandga atalgan, yurtga atalgan o'sha insonni yaxshi ko'rib qolamiz. Yoki uzoqqa bormaylik, Xudo rahmat qilsin, Hojiboy Tojiboyev xalqqa ichidan olib xalqqa berardilar. Faqat o'xshatishi, yetkazishi nimasini zo'r bo'lgan. Yoki ustozlarimiz mana hozir diniy ulamolar juda ko'p. Biz ko'z ochib ko'rganlarimiz bu ustozimiz Fozil Qorakela bo'lishgan. Oddiy xalqqa tilida oddiy sodda qilib yetkaz olganlar. Bugun Mirshod aka bilan bo'lgan suhbatda qaysi gap jiz etdi qalbingizdan? Nechinchi minutdagi, nechinchi sekunddagi gap bo'ldi? Taglarda yozinglar. Xudo xolasa mana shu 26 yanvar kuni Mirshod aka biznes etika dedik, muzokara dedik, farosat dedik. Mana nima hurmat, izzat, juda ko'p muomala madaniyati hammasini aytdik. Qani shaxsiy brend, bu mavzular juda katta. Men ishonamanki 4 soat buning uchun kam, bu bir oylik kamida o'tsa bo'ladigan darajadagi bilimlar bor. Lekin har bir narsani qachonda haligi o'sha milestone degandek, birinchisi bugungi suhbatimiz. Bundan oldingi ko'rsatuvlarimiz Mirshod aka bilan Infactorda bir qidiringlar zo'r suhbatlar bo'lgan va keyingi mana praktikum siz bilan adashmasam birinchi praktikumimiz bo'ladi. 24-yilda biz niyat qilganmiz. Endi ekan vaqt soati. Shuning uchun men ikki qo'llab har biringizni tavsiya qilaman. O'zingizlar, biz sheringlar bilan top menejerlar bilan kelinglar, oladigan narsamiz ko'p. Dunyoning 70 prezidenti bilan yonma-yon o'tirgan, so'rashgan inson 70 prezident bo'lgan insonlarni ko'rib, kuzatib, oldida gaplashish shart emasda, farosat bilan kuzatish, kim nima deyotganini eshitish buni o'zi katta narsa. Lekin ular qanchasi bilan o'tirib suhbatda bo'lgan inson, bir yo'la choyini berib, yonlarida xizmatda bo'lgan inson, men ishonamanki, o'zimizga ham oladigan, farzandlarimizga xodimlarimizga, top menejerlarimizga, biznesimizga oladigan narsalar ko'p. Qaysi mavzularni yoritishlarini xohlaysizlar? Kommentariyalarda yozinglar. Albatta biz tayyorgarlik qilamiz. Bitta praktikum bo'ladi. Alloh nasib qilsa, kamlik qilsa biz bajonidil uni intensiv formatda yoki hozir mana onlayn ta'limni 2024-yilda rivojlantiramiz. Birgalikda onlayn formatlari ham ehtiyojga qarab rivojlantirishi qo'limizdan keladi. Xudo xolasa kommentariyalarda albatta yozinglar. Endi oxirgi Mana shu kela oladiganlar bor, kela olmaydiganlar bor. Mashhur bo'lgan, bilmayman, 2tami, 3tami, nechtadir messejlarni berib olaylik, kelganingizdan foydalanib. Juda bo'lsa, mana shu gapingizni eshitdim, aka oldingizga keldim men. Sizni bir ixlos qildim, deydigan bir samimiy dildagi nimalar bo'ladi-da? Insonlar ixlos uchun keladi-da. Avvalambor bu praktikum, xususan aka xabaringiz bor, O'zbekiston
O'zbekistonda birinchi rozi bo'lib astoydil Hasan akam sizni taklifingizga binoan rozi bo'lib boshlaydigan birinchi praktikumim bo'ladi. Bu Xudo xolisi ilohim xayrli, foydali bo'lsin eng asosiysi. Chunki sizdek, sizlardek, siz Hasan akamdek O'zbekiston tadbirkorlariga ustozlik qilayotgan insonlar bilan hamohang ishlash bir qozondan nima deydi, ovqatlanish bu ma'lumman ko'p insonlar uchun sharaf. Shu qatorda men uchun ham. Keladigan tadbirkorlarimiz, keladigan tadbirkorlarimizga nima berishimiz mumkin? Albatta, yillar davomida o'sha Birlashgan Millatlar Tashkiloti New Yorkdagi bosh assambleyadagi olingan tajribalarni yig'indisi. Men hozir bitta so'z bilan bu narsani ayta olmayman yoki podkast jarayonida biz mavzudan mavzuga o'tib ketib, hatto boshlab qo'ygan mavzularimizni tugatmay qo'ygan joylarimiz. Siz qozonga o'xshaysiz, qayta ketsa go'sht chiqaveradi-da haligi qozon. Bir xillarda suv bo'yotdi-da. Rahmat, sog' bo'ling. Endi agar Husan aka, biz gapirishimiz mumkin bo'lgan narsada asosiy shu narsani bir qaytarib o'taylik. Eng asosiy insonni haqiqiy har bir tadbirkorni bizning maqsadimiz. Yoki o'sha biznes diplomat loyihasini ham maqsadi, umuman sizlarning ham maqsadingizlar, bizning maqsadimiz har bir insonni aristokrat, diplomatni tarbiyalay olish. Aslida hammamiz ichimizda bor bu narsa. Shu narsani biz ro'yobga chiqarib olishimiz kerak. Ichimizdagi o'sha narsani tarbiyalab, uni rivojlantirib, parvarish qilib chiqaradigan bo'lsak, ertaga bu kattaro effektini beradi. Gruppavoy effektini beradi-da. O'zbekiston tadbirkorlari deganda boshqa chet el davlatdagi insonlarning ta'siroti shunaqa bo'ladi. Bir kunda bo'ladigan ish emas. Lekin kimdir bugun boshlashi kerak bu narsani. Bu narsani biz boshlashimiz kerak. Это kolxozniki degan narsa bo'lmasin. Это gastrobaytery o'zbekistonsi degan gap bo'lmasin. Nimaga biz nemis tadbirkorlari mamnaqa deyiladi. Nimaga yapon tadbirkorlari bunaqa deydi? Nimaga anglichanlar aristokrat degan bir prezvaniyaga ega? Biz yoshligimizdan shu narsa miyamizga qo'yilib kelgan, to'g'rimi? Uli yillar davomida o'ziga mana shu image yaratgan. Necha yillik davlatlar ular? O'zbekiston yosh davlat. Biz agar hozir shu narsani boshlamasak, ertaga bizning farzandlarimizga qiyin bo'lishi mumkin. Biz hozir o'zbekistonlik tadbirkorlarni imijini, uni reputatsiyasini, uni pozitsioniravaniyasini bizni boshlab berishga yordam berishimiz kerak. Va sizni tashkillashtirayotgan praktikumlar, biznes maktablar tufayli благодаря маши инструментли маулима ko'p tadbirkorlarimizni o'zlariga kerakli ilmlarini olib, o'sha farosat ham rivojlanadi, tajriba ham, ilm ham rivojlanadi. Kamroq xato qilamiz. Qancha ilmni ko'p olsak, shuncha kamroq gunoh, kamroq xato qilamiz, to'g'rimi? Mana shu xatolarni kamroq qilish uchun hamkini men har kuni harakat qilamiz bir narsani ilm olishga. Muzokaralar to'g'risida gaplashamiz. Insonni bugungi kunda biznes yuritish jarayonida har bir tadbirkorni imijiga ta'sir qiladigan faktorlar, uni mustahkamlaydigan faktorlar va uni sayozlashtiradigan faktorlar ham mahalliy, ham jahon arenasida. Dunyoga chiqish uchun bugungi kunda tadbirkorlarimiz qaysi instrumentlardan foydalanishlari kerak? Nimalarga ahamiyat berishlari kerak? Degan savollarga javob topamiz. Xohlasa, men o'ylayapman shu narsani hozir suhbatimizdan keyin. Image branding. Bu nima? Ya'ni yana o'sha gapga qaytamiz. Qaytarmayman, lekin biroz eslatib o'tamanki, biz suhbatimizni, bugungi suhbatimizni to'liq eshitgan odam shunaqa xulosaga keladiki, o'zi bu reputatsiya, image, branding degan narsalar bu bekorga aytilgan gaplar emas ekan. Bu quruq shunchaki terminlar emas ekan dedi. Haqiqatda meni korxonamga foyda keltiradi. Moliyaviy jihatdan foyda keltiradi.
Çünkü bugünkü kunda ve ertangi kunda bizni boqadigan narsa eng kattasi bu reputatsiya. Zo'r. Siz bilan har doim maza qilamiz. Hozir gaplaringizni gapirganingizda mana shu kelajakka tagidagi niyat o'zbek tadbirkorining reputatsiyasi, imiji dunyoga tarilishga Alloh hammamizga sabab chiqsin deyman. Amin. Bir narsa hayolimdan o'tdi. Bilmayman, negadir jadidlar hayolimdan o'tdi. Shular juda katta ish qilgan, avvalambor. Xudo xolasa mana men O'zbekistonni ichida 25 yildan oshibdi tijoratda ichida yurganligimiz. Oldingi davrni ham ko'rdik. 2016-yildagi davrda juda katta o'sish ko'ryapmiz. Alloh bardavom qilsin. Adashtirmasin, qoqiltirmasin. Yomon ko'zlardan o'zi asrasin. Bu yoqda Rossiya, bu yoqda Xitoy, bu yoqda Amerika har doim hammasi o'zining siyosatini o'tkazish xohlaydi. Har doim chetdan turib bir niyati hech qachon zo'r bo'lib ketsin demaydi, qaram bo'lishini xohlaydi. Bunisi gazimizga, bunisi boshqa narsamizga tajovuz qiladi. Bitta yo'li nima uchun yurtimiz rahbari jon kuydirayotganlari, shu tizimni, siyosatni, tadbirkorlikni imkon qadar fundamentida mana bu yilda nomini ham kerak bo'lsa shunga yoshlarga fokusini berayotganlari. Siz bize qilayotgan narsalar mana shu infaktorda oxirgi 4 yil, 5 yil bo'lgan ishlar ham shu siyosatning mevasi deyman. Oldin tadbirkor qachon chiqib efirga chiqqa? Efirga chiqsa ko'z tegadi deylardi. Efirga chiqsa tadbirkorni boshi ketardi. Oddiy bilim mana shu diplomatiya ilmimi, halol harom ilmimi, boshqa narsani na efirga, na YouTube'ga, na televideniyaga, na ijtimoiy tarmoqqa qo'yib bo'lmagan. Men esimda rahmatli dadam bilimlari ko'p edi. YouTube'ga boshqa narsaga qo'yamiz, ko'z tegmasin mayli bolalarim deb bizga bergan ekanlar. O'shaning uchun men aytamanki, bugungacha infaktorda 300 ga yaqin shunaqa praktikumlar, intensiv tadbirlar bo'pti. 2000 dan oshiq mana shunaqa suhbatlar bo'pti. Buni tagidagi hammasining niyati shu O'zbekistonda xalqimiz, yoshlarimiz chet elga mardikorlikka ketmasin. Tadbirkorlikning orqasidan katta baraka topsa bo'ladi. Halol rizq orqasidan juda katta ishlarni qilsa bo'ladi. Mashinalar, uylar, bu hammasi bu narsalarning mevasi, natijasiligini amalda ko'ryapmiz. Eng zo'rligi siyosatda to'g'riligi, oshing halol bo'lsa, ko'chada yedib tadbirkorlarimiz pulini O'zbekistonga tikyapti. Domlari qarang atrofimizda. Olinayotgan mashinalarni qarang, oldin Lacetti'dan u yoqda olishga qo'rqardi. Ko'z tegadi, chaqirishadi deb viloyatlarda bo'ladimi? Toshkentda mayli Malibu'mi, boshqasini olganda esimda infaktor boshlanishidan oldin bu kafelarimizda Hasan akam, Murod akam, ustozimiz rahmatligilar birinchi Malibu'ga chiqqanda olganda ehtiyot bo'linglar, ichida ruchoki bor ekan, quloq bor ekan deydigan gaplar bo'lardi. Tadbirkorda qo'rquv, xavotir bo'lardi. O'shaning uchun duo qilamizki, Alloh mana shu yurtimizda bo'layotgan ishlarni bardavom qilsin. Niyat tadbirkorda ham, yurt rahbariyatida ham, mana shu yerda bosh bo'layotgan hamma insonlarda o'zbek xalqi yana oldinga o'tsin. O'rta Osiyoda kamida Qozog'istonga yetib o'tib ketish uchun hamma potensial bor. Xudo xolis. Faqat ilmimiz, tajribamiz kamlik qilayotgan edi. Siyosatda sharoit ko'z tegmasin, yaralyapti. Negativ gapiradiganlar, heyterlar har doim bo'lgan. Sayyus paytda bundan battar bo'lgan. Oldingi davrda bundan battar bo'lgan. Nolagan nolaveradi deb aytaman. O'shaning uchun mani nazarimda negadir jadidlar bir yaxshilikka o'zgarishini harakatini qilgan. Mayli tadbirkorlik sohasida hozir mana jadidlar yana siyosat darajasiga ko'tarilyapti. Tadbirkorlik sohasida sizga o'xshagan insonlar, ko'p do'stlarimiz, ustozlik qilayotgan insonlar bilib yo bilmay juda katta ishga sababchi qilyapti. Alloh hammamizni shu narsalar bardavom bo'lsin. Farzandlarimiz, tadbirkorlarimiz, shogirdlarimiz, muxlislarimiz faqat buguni kechadan yaxshi, ertasi bugundan yaxshi bo'lsin va bu istasak istamasak iqtisodimizga, yurtimiz rivojiga aniq hissasi bo'ladi. Yakuniy so'zni sizga beraman shu bilan ko'rsatuvimizni. Muxlislarga balki ham rezyume ham tavsiyalaringiz bilan ko'rsatuvni bir yakuniga yetkazsak. Avvalambor taklif uchun katta rahmat. Haqiqatda maza qildim suhbat jarayonida. Juda ham ko'p mavzularga murojaat qildik.
lekin ko'p mavzularimiz tugallanmasdan qoldi. Ochiq qoldi. Ochiq qoldi. Hozir podkastdan keyin men qaytib ketganimdan keyin men buni aytmayman. Men bu joyda men buni aytmayman degan narsa ko'p bo'ladi juda ham menda. Va bu bugun ham shu narsa bo'lishini bugun ham istisno emas, ya'ni demoqchiman. Avvalgi davrda biznes yuritish stereotipi, ya'ni o'sha metodikasi bizani miyamizda o'sha muhrlangan metodikalar bugungi kunda zamon o'zgarishi bilan, trendlar o'zgarishi bilan biz ham o'zgarishimiz shart. Biz tadbirkorlar ham. Biz tadbirkorlar kechagidan ko'ra ilmliroq bo'lishimiz kerak, to'g'rimi? Hozirgina aytganimizdek, ilmni qanchalik ko'p olsak, shuncha kamroq xato qilamiz. Eng avvalo niyatni to'g'ri qilib biznes yuritish etikasi, umuman shaxsiy hayotda ham hayot yuritish etikasiga amal qiladigan bo'lsak, bir-birimizga yashashni oson qilamiz bu jamiyatda. Kamro aldovli bo'lsa, tasavvur qiling, shunaqa bir joyda yashasak-ki, borasiz do'konga, bir narsani sotib olasiz, ishonch bilan. Yoki kimgadir pul beryapsiz, ishonch bilan berasiz. Chunki bilasizki, u inson ham shu etikaga amal qiladi. Madaniyatli xalqlardan biriga aylanaylik. Vaqtida madaniyatni bizdan o'rganib ketishgan. Bekorga hadislarni sultoni Imom al-Buxoriy bizda tavallud topmaganlar bizning yurtimizda. Shunaqa insonlarning yurtida yashar ekanmiz. Mayli o'rtada tam baland past ishlar, vaziyatlar bo'ldi. Lekin men o'ylayman, o'zimizni jilovlab olish vaqtimiz keldi bugungi kunda. Hech bo'lmaganda o'sha hadislar sultoniga bo'lgan hurmat nuqtai nazaridan men mana shu yurt farzandiman-ku. Hadislar nima degani bu hadislar? Hadislar eti yes etika. Hadislarni o'zi agar biz hadislarni yod bilsak, o'sha bizni hayotda to'g'ri, chiroyli yashashimizga tayyor qo'llanma u. Tayyor yo'l xaritasi, hayot xaritasi biz uchun. Rost shunday ekan, janoblar, xonimlar, umuman yaxshilar, har birimiz ichimizda haqiqiy diplomatlarni tarbiya qilaylik. To'g'ri yuradigan, to'g'ri o'tiradigan, gapirsa to'g'ri gapiradigan, va'da bersa va'dasiga amal qiladigan, biror joyga borsa kech qolmaydigan, telefon qilsa telefonga javob beradigan, ustozlarni nonini yeb tupurib ketmaydigan sadoqatli insonlar bo'laylik. Va har kuni ilm olishdan to'xtamaylik. Har bir kechagi bo'lsa siz aytgandek juda ham yaxshi gap. Kechagi kundan ko'ra bugungi kunda biz yaxshiroq bo'lishimiz kerak. Be better than yesterday. Ertangi kunimiz bugundan ko'ra yaxshiroq bo'lishi kerak. Mana shu metodika bilan yashaydigan bo'lsak, ishoninglar do'stlar, men hayotim davrida jarayonimda men shuni kuzatib kelyapmanki, albatta o'zim ham ko'p xato qilganman yoshligimda. Hozir ham xatodan xoli emasmiz. Inson tirik ekanki, bir ish qilar ekanki, xato to'xtamaydi hech qachon. Lekin xato bilan xatoning ham farqi bor. Xatoni darajasi o'zgarishi kerak, o'zi tafakkur rivojlangan sari, ilm olgan sari, hayotdan tajriba olgan sari. Do'stlar, mana shu xatolarni kamroq qilishga harakat qilaylik. Uni siri bitta, ilm olaylik. Etikaga amal qilaylik. O'zimizda haqiqiy diplomatni tarbiyalay olaylik. Mana shuni ketidan biz ham boy yashaymiz, ham xotirjam uxlaymiz. Farzandlarimizni kelajagidan ham xavotirda bo'lmaymiz. Nimaga? Chunki bizni o'zimiz oilamizda ham etikani zo'r qilib qo'ydik. Korxonamizda ham ibrovni uxlatib ketgan joyimiz yo'q. Agar vudruk uxlatib ketgan bo'lsak, bilib-bilmay sразу joy-joyga qo'yishimiz kerak. Hozir o'zi qilgan xatolarimizni пока не поздно, пока bizni vaqt soatimiz kemasidan oldin hozir hammasini joy-joyiga qo'yib qo'ysak, menimcha bu faqat yaxshilikka ishlaydi.
gapiraman desangiz gap ko'p. Rahmat, rahmat. Marshad aka, hurmatli do'stlar, bilasizmi nimaga? Mana yakuniy so'zimni aytaman. Ko'chaga chiqing. Bugun har birimiz ko'chada kamida yuzlab inson bilan to'qnashamiz, ko'ramiz. Ishxonada, uyda, ko'chada, mahallada, bozorda. Nazaringizda hamma bir xil insonga o'xshaydi, lekin insonni insondan farq qiladigan narsasi bu ichki dunyo. İçki dünya, bana Mirshad akamga o'xshab, katta ilim bilen, ustozlar bilen, dünya qarash kengligi bilen fark qiladi. Ko'rganingizdek, ikkala insan bir xil, ikkita oyoq, ikkita qo'l, ikkita ko'z. Lekin gaplashsangiz, soatlab gaplashadigan. Mana ko'rdinglar, mavzular ochiq qoldi. O'shaning uchun eng asosiy fark maza qiladigan ustozlar, mana Fozilxor akam bizni esladik. Alloh rahmat qilsin dadamizlar, yoki Alloh rahmat qilsin shayx hazratlardan qancha ilm qoldi. Shu insonlar yurishi, turishi, ilm koni bo'lgan. O'shaning uchun Mirshod akam bilan bugun mavzularni ochgan bo'ldik. Bugungi podkastimiz birinchi seriyasi. Ikkinchi seriyasi nimalarni yana batafsil yoritish xohlardinglar? Kommentariyalarda yozinglar. Aytdilar-yu, aytgan gapimdan ko'ra aytishga ulgurmagan gaplarim ko'p bo'ldi. Kommentariyalarda yozinglar, bitta vau bo'lgan gap siz uchun bugungi suhbatda nima bo'ldi? Har doim ochiq bo'lishimiz kerak istalgan suhbatdan. İstalgan treningdan, istalgandan bitta insight olsak, bu bizni hayotimizni o'zgartirishga qodir. Biz siz bilan bugun birgalikda podkastni oborganimizdan, Mirshad aka, sizlar bilan birga efir orqali bo'lganimizdan xursandmiz. Yoqqan bo'lsa like, yoqmasa bexijolat dislike va kommentlari qo'yishni unutmanglar. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. 26 yanvarda Mirshad akamning tadbirlariga kelaman desanglar, biz ikki qo'llab tavsiya qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mirshad aka, sizga ham rahmat. Sizga ham rahmat.